Go'zallikni qaranglar, 99 dollarga, o'ylasizlar, 12 ta komplekt, oyoqlari 3 qavat kristal toshli komplektlardan qilib beryapmiz. Качество ni qaranglar, shishalarini tiniqligini, oppoqqina. Bu yoqda sarpa komplektlar qildik, bu yoqda девушка lar tekshirib olishyapti. 1-mart bilan tabriklagan holda shunaqa gulli komplektlarni shunaqa gulg'unchalarga qilib beryapmiz. Девушка lar, yoqdimi? Xayrli bo'lsin. Rostdan shunaqa narxlarga olib ketyapsizlarmi? Xayrli bo'lsin, ilohim, yaxshi kuninglarda ishlatinglar. Bemalol Bagimo 002 ga kelib, shunaqa go'zal komplektlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Mana bu yangisini ham bitta ko'rsatib yuboray, mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana buni yonishini qaranglar, mashalloh deb qo'yinglar. Xayrli bo'lsin, onajonlar, yoqdimi sizga? Juda yoqdi, rahmat, baraka topinglar. Rahmat. Ishlaringizga omad, savdolaringiz barakasini bersin. Qarshidan keldik biz. Qarshidan kelib, mana olib ketishyapti девушка lar. Xayrli bo'lsin, ilohim. Rahmat, rahmat. Tez kelib, sizlar ham xarid qilib olinglar. Hamma hammanglarga xayrli bo'lsin.